Assalomu alaykum agrotoplitsa olam a'zolari. Yana bir bor barchangizga xayrli kun. Bu ikkinchi videomiz. Nega? Limon sarg'ayadi va quriydi degan mavzu. Ko'pchilik obunachilarimiz va ko'pchilikni savollarga binoan video olmoqchi sizga. Birin 3-ta 4-ta sabablari bor. Birinchi o'rinda ya'ni gammos kasalligi bu limonni yo ko'p sug'orishdan kelib chiqadi yo sug'orish juda ham kamayib ketgandan kelib chiqadi. Ikkita vaziyatdan kelib chiqadi. Asosan bizda yoz kunida limonlarga kam suv berishdan kelib chiqadi. Yozda shu muammo birinchi muammo qishda ko'p sug'orishdan kelib chiqadi. Namlik oshib ketishidan kelib chiqadi. Va shu bilan birgalikda minalovchi pashsha ya'ni belokrilkadan kelib chiqadi. Bu shunday hasharotki mana barga chiroyli ko'rinib turaveradi, mana masalan chiroyli, lekin mana bu orqasida rivojlanadi, mana ko'rishlaringiz mumkin, orqasida plyonka, ustida plyonka. Bir kunda e'tibor beringlar, 10 ming tagacha lichinka qo'yadi, ana shuni orasida 10 ming tagacha lichinka qo'yadi. Va bu mana shu plyonkaning ichida istiqomat qiladi. 3 kun, 4 kunning ichida u limonni bargini, sokini ichadi. Va mana bu ahvolga keltiradi. Mana o'sha xudojningni qilgan ishi mana shu ahvolga keltiradi. Va bunga qarshi kurashilmasa o'z vaqtida bu belokrilkamiz, ya'ni minalovchi pashshamiz 3-4 kunda uchib ketadi. Va o'zidan 1500 tagacha lichinka qoldirib ketadi. Lichinka barning orqasida bo'ladi o'sha paytda. 2 kunning ichida lichinka plyonkaning ichiga kirib oladi va o'sha yerda istiqomat qiladi. Ichidan boshlab sokini ichishni boshlaydi bargina. Va bir boshdan yuqoridan bargni, mana yangi chiqqan barglarda bo'ladi bu. Bir boshdan yeb pastga tushadi. Mana bu yerda boshlansa, masalan, bargni shu yerda boshlanadigan bo'lsa, sekin-sekin yeb pastga yo'l oladi, bir boshdan yeb boradi. Nolot pashsha va o'rgimchak kana ham bargni orqa qismida bo'ladi. Mana bu yo'q, masalan, chiroyli ko'rinib tursa, chiroyli barg mana bu yerda bo'lishi mumkin. O'rgimchak kana shunchalik yomonki barg ostida bo'ladi, bargni sarg'ayadi. Shunday hashoratki bir sutkada millionta tuxum qo'yadi. Qaralmasa gektarlab limonariyani bir kunda barglarni yopishib shirasini so'rib oladi. Shunday hashorati bir kunda yo'qotish qiyin. 3 kun o'zi bilan kurashilsa, 4 kun tuxumi bilan kurashiladi. 7-8 kun harakat qilinadi. Unda shunday hasharotki yo'qotish qiyin. Bunga qanaqa preparatlar bor? Vertimix 200 litrga 100 gram qimmatidan.
Uyta teke de söyleseyizle arzon variantını verirdi. 25 min son 100 gramı deydi. Bundan olup ötürmeyle. Padilka o. 80 min son 100 gramı. 80 min son 100 gramı. Hakikisi. Uşanda olanız. Ve 7 gün doğumu da kuraşamız. 7 gün doğumu da. 8-ci günü maksatka erişamız. Yani Bela Minalovçi paşa ya, yani Bela Krikadan kutulamız. Va va Örgümçek kanayı yok otuşke metkiller işletiladı. Ön litrge 50 gram 60 gram solunadı metkiller va stvol da bo'ladigan, mana bu yerda bo'ladi u. Gammus kasalligiga. Ba gammus kasalligi qanaqa degan obunachilarimizga stvol yam yashil bo'lib, har qayerdan o'zidan shira chiqaradi, shira oqib qoladi. Bizda shira oqib qoladi. Hozir gammus kasalligi bo'lib, bunga qarshi kurash metkiller yoki muskporasi. Bir hafta davomida sepib boriladi va maqsadga erishiladi. Sarg'ayishiga 3ta asosiy sababni aytdim. Birinchisi gamos kasalligi sarg'ayishga olib keladi va sira chiqaradi o'zidan. Ikkinchisi minalovchi pasta, ya'ni belakrilka. Uchinchisi örgümçek yana kızıl tusta bo'ladi. Grupada rasmini tashab qo'yaman. Telegram'da grupamız diye. İltimos qilib qolardim. Agrotiplis olamı kanalımız azolardan. Telegram'daki grupamız ve kanalımızga azo bo'lishingizni. Shu yerda barcha savollaringiz javob va muammolaringizga yechim olishlaringiz mumkin. Barchangizni kutib qolamiz. Silkani opisaniyada qoldirganman. Silk orqali o'tishingiz mumkin yoki poy agroteplitsa olamiz deb poysk bersangiz 369 ta obunachisi bor. Qo'shilishingiz mumkin. Bizni aytadigan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Videomiz yoqqan bo'lsa, klass. Ya'ni like bo'lsa sizlar. Yoqmagan bo'lsa dislike. Kommentariyada savollaringiz va javoblaringiz bo'lsa, video haqida ma'lumot biz bilmagan yoki biz noto'g'ri qilib qo'ygan ma'lumotlar bo'lsa, kommentariyada bemalol yozaveringlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar.